Xo'p, xo'p bo'ladi, oyijon. Xo'p. O o'rtoq, onanglarni rosa yaxshi ko'rar ekansan, a? Ya, bu onam emas, qaynonam. Juda farosatlida qaynonam. Juda zo'r ayol. Ha, o'zingni onangchi? Ha, o'zim onammi? Har kuni kasal, dori, u bu injiq bo'lib qolgan. Qarigan paytda, oxirgi payt. Ha, san maqtayotgan qaynonangni bitta aytganini qilmay ko'rchi, qanaqa qaynonaligini ko'ramiz. Ha. E, bo'lib qoldim, o'rtoq. Bo'ldi, hozir 5 minutda bo'ladi, olib ket. Ha, bo'ldi, tezlashtir. Men bir yerga borishim kerak. E? San maqtayotgan qaynonangni bitta aytganini qilmay ko'rchi, qanaqa qaynonaligini ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kuyov bola, sizga bir iltimosim bor edi-ya. Bir anjir yegim kelyotgandi. Bir yaxshi chiroyli anjirlardan olib kelib bera olmaysizmi? Oyijon, hozir pulim yo'qroq-da, shuni keyingi safar olib bera qolay. Ozib yozib bir aytgan edim sizga. Pulim yo'q deyishingizni qarang. Ha, mayli. Tavba qildim. O'rtog'im to'g'ri aytdi shekilli. Hech bunaqa qattiq gapirmasdi menga. Adasi, ey adasi, ozib yozib oyim telefon qilganlar nimaga anjir yegilar kelganda anjirga pulim yo'q dedingiz? Sefda ham pulingiz turibdi, ertalab cho'nchagingizda ham pulingiz bor edi. Ne unaqa qildingiz? Shunchalar ham past ketasizmi, adasi? Nima qilgan? Hoy bolam, ne urushyapsizlar, jonim bolam? Puling yo'qmidi bolam? Mana puling yo'q bo'lsa menda bor. Kecha pensiyam keluvdi bolam. Dori olaman deb qo'yib qo'ydim. Hozir yaxshiman. Dorini keyin olaman, jonim bolam. Sen bozorga borgin-de, anjir olib, olib borib bergin oyingga. Xafa bo'lib qolmasin, jonim bolam, senlar. Yegisi kelganda uni ham, jonim bolam. Ona, o'zingiz nima yegingiz kelyapti? Biror marotaba bolam, men olma yegib kelyapti. Men qulpini yegib kelyapti demadingiz ha? Men nodon o'g'il, ona, nima yeysiz demadim ha? Meni kechiring, ona. Yuring. Men sizni aylantiraman. Eng yaxshi ne'matlardan, eng yaxshi narsalardan olib beraman. O'zim Toshkentning eng yaxshi doktorlariga yotqizaman, ona. Men nodonni kechiring, ona. Yig'lama, jonim bolam, yig'lama. Sani sog'lig'ing meni boyligim. Yuring, ona. Men sizni yuring. Yur, jonim bolam.